BMTning insonparvarlik ishlari bo'yicha idorasi Iroq shimolidagi tog'da ko'p minglab odamlar islomiy jangarilar hujumi tahdidi ostida qolishayotganini bildirdi. BMT voizi 10 ming qochqin yazidiylar vaziyatini o'ta yirik insonparvarlik inqirozi deya tasvirladi. Xalqaro Qizil Xoch qo'mitasi Ukraina sharqiga yo'l olgan Rossiya ko'mak karvonlarida nimalar borligini bilmasligini aytdi. Moskva Ukraina hukumati bilan kelishilgan holda bu isyonchi hududlarga ko'mak ortilgan 280 yuk mashinasini jo'natgan. Ispaniyadagi rasmiylar Ebola kasaliga chalinganidan keyin Liberiyadan qaytarib kelingan ruhoniy Miguel Pajares vafot etganini bildirishdi. Ayni damda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti mutaxassislari G'arbiy Afrikada Ebola virusidan jabrlanayotgan odamlarni davolash uchun eksperimental dorilardan foydalanish mumkin deya qaror qilganlar. Gollivudning mashhur aktyori Robin Williams 63 yoshida o'z uyida o'lik holda topilgan. Politsiya gumon qilishicha u o'zini o'ldirgan bo'lishi mumkin. Janob Williams yillar osha depressiyadan jabr chekib kelgandi.